somiddin termiz davlat universitetida kompyuter yo'nalishi bo'yicha topshirdim magistrturani o'zim milliy universitetni tugatganman bu yerdagi imkoniyatlar juda yaxshi hozirgi holatda bo'ladigan voqealarni kuzatib turibmiz internet axborot vositalari bo'yicha termiz ya'ni o'zbekistonning surxondaryo viloyati janubga yaqin bo'lgani uchun afg'oniston yaqin lekin hozirgi kunda men ertalabdan beri kuzatdim bu yerlar tinch hech qanaqa xavf xatar yo'q mana xudoga shukur biz magistrua imtihonimizni topshirdik o'zimizn bilimimizni sinab ko'rdik endi nasib bo'lsa ils sertifikatimizni olib yanada yuqori natijalarni erishishni harakat qilamiz bugun uh, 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 da, termiz davlat uh, universitetining magistratura mutaxassisligi bo'yicha imtihonlar bo'lib o'tmoqda o'zbekistonning janubiy uh, sarhadi bo'lmish surxondaryoda surxondaryoning aynan markazi termiz shahrida ushbu test markazlari o'tkazilmoqda shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda termiz o'zbekistonning janubiy sarhad bo'lmish termiz shahrida vaziyat notinchligi va ularda bu yerda bo'layotgan chegara hududidagi notinch ahvolni termiz shahrida ham vujudga vüju, vüju, kelganligi bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarda noto'g'ri axborot tarqalmoqda men shu termiz shahrida yashab istiqomat qilayotgan fuqaro sifatida shuni aytamanki bizning o'sha respublikamiz hududidagi chegara qo'shinlariga ishonamiz biz, biz sarhadimiz mustahkamligi uning suverenligini o'sha harbiy xizmatchilarimizga chegara qo'shinlarimizga ishonamiz va bu yerda hech qanaqa bosim yo yoki favqulodda biron bosmasta aholi bo'layotgani yo'q bozorlar ishlayapti mana bugun termiz davlat universiteti magistratura ta'lim bosqichida imtihonlar bo'lib o'tmoqda shu imtihonda ham shaxsan o'zim kompyuter tizimlari yo'nalishi bo'yicha imtihon topshirdim mana hozirgina oxirgilardan bo'lib yakunladim imtihon jarayoni yaxshi tashkil qilingan xonalar shinam salqingina hamma sharoit yaratilgan eng asosiysi shaffoflik ta'minlangan chunki ko'rib turibsizlar mana kompyuterlarda barcha abituriyentlar o'zlarini bilimini sinab ko'rdi hozir ko'rib turibmizki ijtimoiy tarmoqlarda ma'lum bir xabarlar tarqalganligini lekin biz aniq bitta narsa aytishimiz kerakki bu jarayonlar bu hodisalar bizning odatiy hayot tarzimizga hech qanday ta'sir o'tkazgani yo'q biz armiyamizga sarhadlarimizga doim ishonchimiz komil shuning uchun tunlar osoyishta uxlab dam olib mana imtihonlarga ham bemalol kelib ketyapmiz bu hech qanday jarayonlarga ta'sir o'tkazgani yo'q